19 ta bola bor. Qo'lini cho'qidi. Nechta bolasan? 15 dan olaman. Nech pul ekan bu? 10 ta boladan tashqarisi 15 dan olaman-da. Nech pul deb, nech pul? 10 ta bola bilan 500 ga beraman. 10 ta bola bilan 500 so'm. Qolgan bolasi 15 mingdan pul olaman. Bunisichi? Bunda ham 12 ta hozir. Nech pul? 10 ta bola bilan 15 dan beraman-da. Ikkita lishma bolasi o'sha. Nech pul deyapsiz buni? 500. 500. Ha. Olaver. 12 ta bola bilan. Unduk nech pul unduk? Indukmi? Ha. 425 425 ming ekan. Yasham so'ysan. Tuxum qilyapti deyaptilar. Samarqand qush bozori do'stlar, kanalga obuna bo'lib bo'lish eslaringizdan chiqmasin. Bozorga tovuqchalar ko'p. Nech puldan ekan bular? 130 deyapti. Qaraschalar 130 dan. 6 oylik bularniki, 6 oylik. 6 oylik. Nech puldan ekan bular? Parası 500 aka. Parasi 500. Uyga bormi yana? Yo shumi? Uyda ham bu. Telefon raqam bormi? Yo'qmi? Faqat bozordan sotasizmi? Bular nech pul quyon? 80 mingdan. Quyonchalar 80 ming. Pandalar. Pandalar. Kallikov. Nech puldan ekan? 300 ming. 300 mingdan. 300 mingdan. Quyonchalarchi? Quyon nechta so'm quyon? 70 80 mi? 70 80 dan ekan. Inom kalomi shu. Nech pul ekan bu? 60 mingdan. 60 mingdan. 60 mingdan ekan. Xo'rozlar nech pul? 250 dan. 250 dan. Quyonlarchi? Quyonlar har xil katta kishiga qarab. Nech pul? 350, 150, 200. Ha. Nech puldan quyonlar? Ha? Ruschi. Ha, saniki emasmi? Chand puli? 60 ming deyapti, 50 mingdan beraman deyapti. Nech puldan? 100 dogman ikkovi. Ikkovi 100 dollar. 600 mingdanmi? Maydalari nech pul? 90 mingdan maydalari. 100 dogman, 1 million 200 dogman. Boshimiz. Nech pul ekan bular? 200 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Bularchi pastdagilar? Pastdagilar 200 dan. 200 dan. Kelishtirib beramiz. Xo'p. Mana yaxta, mana duxta. Nech pul ekan bu? Ha? Dusa, qora shahzodami bu? 200 ming ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Usmon. Yaxshimisiz tog'a? Siz yaxshimi? Necha pul quyonlar? Ular 350 dan. 350 dan. Bularchi? Ular burgurski 200 dan. 200 dan burgurski. Kam-ku? Ha, sotdik. Sotdingizmi? Ovcharka kuchukka o'xshaydi. Yo'q, xalaq yo'q bu. Assalomu alaykum. Fransuzki baranmi bir nima degani? Ha, fransuzki baran. Bu baran. Qayda turibmiz baran? Habedaniki. Habedaniki. Bu erkakmi, ayolmi? Yarim oda. Pobedadan. Habedadan. Habedadan emas. Meni akam bo'ladi. Mayda ekan. Agar ne просто обычный mana Parasi 1 million. Bular 250. parasimi yo donasimi? Donasi. Donasi. Yoshirog'ini kelishtirib beramiz. Nechi pul yoshi? 200 dan. Telefon raqam bormi? Endi shu bo'lishi shu sotamiz ketamizda. Boshqa yo'qmi? Ha. Jo'jalar xo'rozi 300 ekan. Loqasi 200 ekan. Unduk nechi pul ekan? Qaysi? Erkagi nechi pul, urg'ochisi nechi pul? Erkagi 650, mashina 350. 100 mingga berasanmi? Nechi pul ekan? 2 yoshmi? 250 ming. 250 mingdan. Nechi pul ekan xo'roz? 100 dollar. 100 dollar. Bularchi? Bular sotilyapti. Nechi puldan? 1 milyon 100 ming so'm. Mokyonları 250'dan berdim, kuruzları 200'dan berdim. Bular nechi pul? Mokyonlar 500'dan mana şimdi balalar yaşıyorlar. 500'dan diyorum İstanbul. Oo. Ustadda kishidan. Mokyon nechi pul? 250'dan yapıyor. 250 dan. Nechi pul ekan? 300 ming. Nechi pul ekan xo'roz? 1 million. 1 million. Xo'roz nechi pul ekan? 1 million. Mokyonichi? 1 million 500. Nechi pul ekan? 600. 600. Nechi pul ekan xo'roz? 400. 400 ming. Xo'roz nechi pul? 800. 800. Nechi pul ekan? 1,5 aka. 1,5? 1,5 million. Mokyonchi? Mokyon 400. 400 ming mokyon. Nechi pul ekan xo'roz? 600 ming. Nechi pul ekan? Nechi pul bo'ldingiz? 300 ming. 300 ming. YouTube'dami? Kanal kanal. Samarqand Qushbozor. Nechi pul ekan? Mokyonlar? 500. Xo'roz nechi pul? 200. Mokyonchi? Aka 350. 350. Bunisi nechi pul ekan? 500 ming. Nechi pul ekan xo'roz? 800 ming. 800. 800 ming. Xo'roz nechi pul ekan? 800. Mokyonichi? 300. Mokyoni 300 ekan. Nechi pul ekan xo'roz? 1,5 million ekan. Hafsat mushut qo'yidagi. Mana. Sotiladigan xo'roz. Bor yana ko'p bor. Ko'p bor deyaptilar. Zo'rlar. Xohlasa любой xo'roz o'tkazib, urishtirib ham beramiz. Xo'p. Gap yo'q. Nechi pul ekan? 1 million deyapmiz. 1 million. Bundan yana uyga xo'rozlarni zo'ri bor, ha? Zo'r. Telefon raqami bormi? 88lik Ha? 285 285. 58 88. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Rahmat. Mana bu ham bizniki. Bu nechi pul ekan? Bu 200 dollar. 200 dollar. Tayyor, ha. Buni shunamiz, bu ham shu nomerga. Xo'p. Rahmat. Mana xohlasa 5 kilo. 5 kilo. Taroziga qo'yib любой bilan. Tengi любой bilan urush. Xo'p, Shu bugun rahmat. agar buni sotmasak urushtiramiz. Xo'p. Bunisichi? Bunisi ham bizda. Bu ham shu nomerga. Ko'zi ko'r. Arzon tushib bo'lsa. Nechi pul bu? 500 mingga beramiz. 500. Ko'zi ko'r bittasi. Ha. Mana kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Rahmat. Chiqarib qoldingiz-ku, qanday shunisi? E chiqaryapman. Assalomu alaykum. Ha. Chiqaraman, ikkita kanalda, ikkita kanalga qo'yaman. Ha, nechi pul ekan? Buni bular. Qoralar. Bular 300dan. 130, 300, 300, oqchi 500, 500 ming, 300 ming. Nechi pul ekan? 500. 500 ming. Uyuq bo'lib ketdi lekin. Ham ko'ka olaylik keling. Uyga bitta oq qoldi, bilmayman, narmi, modami. Haligi yuribdi. Samarqand qush bozor. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentga yozib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lish izlaringizdan chiqmasin. Ikkita kanalga video qo'yaman. Bittasi Sardor O'zbekiston, ikkinchisi Samarqand qush bozor. Shumonami? Ha. Assalomu alaykum. Assalomu salomatlarmi? Champul, nechi pul? 200 deyapman, kami bor. 200. Telefon raqami bormi? Yo'qmi? Mana odami. Kanalga sotadiganlar. Kanarikalar nechi puldan? 200, 300, 400. Telefon raqami bormi? Bor. Nechi? 91 523 09 59. Mana kanarika olaman deganlarga telefon raqam aloqaga chiqinglar. Kimga kerak bo'lsa. Rahmat. Alınmaz o Qaraylar 400 ming parasi. Bo'lish qancha? 350 bo'lishi. Marhamat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, nazmi shumo. Yaxshimisiz? Nechi pul bugun? 120 mingdan bugun. 120 mingdan. Kelishtirib beramiz. Xo'p. Telefon raqami necha edi? 97lik 97lik. 929 Ha? 24 42. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Optini, kallikni optini shu tog'oga. Bedona Kaftar bozor. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Va fikrlaringizni bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Bu yerga video olib bo'lmaydi. Yurib ham bozor yuraman. Yurib bor. Yo'l yurib yo'q. 40 ming. Odatga. Zaryatim ham o'lib qolyapti. 2% qoldi. Niyat toza bo'yin bakan. Shimon naqshmi? Assalomu alaykum. Rahmat. Kaftarlar. Bu zaryatim ham o'lib qoladi. Do'stlar, shu bilan video obzorchamiz o'z nihoyasiga yetdi. Telefon zaryatim o'lib qolyapti. Har safar shu menga problema. Bir zaryatim tugaydi, bir vaqtim tugaydi. Kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga izoh qoldiringlar.